O'shdan Andijonga kelin bo'lgan Dilnoza pandemiya paytida chegaralar yopiqligi sabab O'zbekistonga o'ta olmagan. U chegara ochilganidan xursand. Bugun o'g'li bilan Andijondagi uyga yo'l olmoqda. Men shu bizni orzumiz shu ishga kelib qolib oilamiyanda, qaynatamiyanda o'tirsam, boshqa nimam yo'q meni. Alloh. Ikkinchi sentyabr kuni O'sh yaqindagi do'stlik qirg'iz-o'zbek chegarasi ochildi. Koronavirus sabab mart oyida yopilgan chegara yarim yillik tanaffusdan so'ng yana odamlar bilan gavjum. O'zbekiston sentyabrdan boshlab qirg'izistonliklarni o'z hududiga kirishiga ruxsat bergan. Chegaradan qo'shni davlat fuqarolari tana harorati tekshirilib o'tkazilayotgani, biroq karantinga olinmayotganini kuzatish mumkin. Qirg'izistonga kelayotgan o'zbekistonliklar ham chegaradan shu tarzda o'tmoqda. Pandemiya sabab ikki davlat hududlarida registratsiya yoki viza muddati tugab qolib ketgan fuqarolar uchun ham jazo choralari qo'llanilmayapti. Andijonning Qo'rg'ontepa tumanidan O'shga kelayotgan Feruza Jumaydullayeva ham har ikki oyda chegaradan o'tib, pasportiga kirdi-chiqdi muhrini bostiradi. Biroq pandemiya sabab so'nggi 6 oy davomida chegaradan o'ta olmay O'zbekistonda yashagan. Bugungi kunda Qirg'izistonning O'zbekiston bilan do'stlik, qadamjoy, qizilqiya, madaniyat va baymoq nazorat o'tkazish punktlaridan odamlar qatnay boshlagan.